Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ana, tilpangizni bitta tilpan qilib olsam bo'ladimi? Nima, o'z telefoningiz yo'q? Men tilpanim yo'q edi-da. Nima deysiz? O'g'irlab ketmaysizmi? Na, o'g'riga o'xshab ko'rinyapmanmi? Kiyimingizdan o'xshayapsiz-da. Yo'q, nima deyapsiz? Men Ayting, necha berib beraman. Ya men o'zim qo'limga olsam esimga keladi-da, tilpani chiqa so'ray turim. Siz Qoyim Kamachining qizi emasmi? Telefon qiling, tezroq ketishim kerak. Qoyim Kamachining qizi bor-ku, Yo'q, Maqsud. Aka, telefon qiling, tezroq ketishim. Ha, ha. E, bu iPhone emasmi? Yo'q, iPhone emas. Qimmat iPhone bizga. Qimmatmi? Ha. Hozir. Shu ham sizda yo'q-ku. Ishlaturmaysiz. Bo'ling. Hozir. Boshini qashladim sizlar. Ha? Men shapkamizdan qochayman-da, bo'lmasa buni qo'limda kuchi ko'p-da meniki. Manda siz tanishlaringiz borlar, nima qiladi? 16 26 Dilshodning bir hammada bor-ku. Sovchi, Dilshod sovchini taniysizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Tanimaysizmi? Men taniysizmi? Tanimaysizmi? Men Benjamin Franklin nevarasiman. Nima qilyapsiz qarshida? Bu olib boring bo'lmasa. Ya, bobom hozir ketib qoldi-da. Bilaman, ketib qoldi. Ishonmaysiz, men kallam bunday qilsa dollar chiqadi. Bak kallam bir qilib ko'ring. Telefonimni qaytarib bering, telefonimni. Ya kallam bir bunday qilib ko'ring, dollar chiqadi. To'g'risi mana. Aka, telefon qiling, telefonni qaytarib bering, ketishim kerak. To'g'risi aytaymi? Telefonnim bir emas, ozroqgina pul kerak edi-da. Men to'g'risi aytaman, haqiqatdan ham kissamda bir so'm pulim yo'q-da meni. Telefon qaytarib bering. Ha, qilgilimi? Telefonimni qaytarib bering. Telefonimni qaytarib bering. Ya telefoningizni beraman hali ham. Qoch, Bering qaytarib. qochib ketsam nima qilasiz? Hech narsa qilmayman, nima qilaman? Bering telefonimni, qo'llab yetib olsam olaman, bo'lmasa yo'q. Ozroqgina pul yordam qilib turaman. To'g'risi mana men. Sizlar deylar, ko'payib ketdi, bering telefonimni. Na, menga nima qilgan ish qisqaman Yo'q, meni. qarang, normal, mana siz kepkangiz qarang, oyoq kiyimingiz qarang, pul so'rashingiz qarang. Ha, oyoq kiyimim kecha olganman buni. O'shancha mashina pul olib qolish kerak edi. Ya pulim ko'p edi. Bizda pul juda ko'p edi. Anavi Aka, telefon qaytarib bering, pulingiz bilan ishim yo'q, telefon qaytarib bering. siz telefoningizmi? Man Yo, telefonimni. men telefon beraman. Ya to'g'ri, Qaytarib bering. to'g'risi man ham beraman. Men telefon просто ozroqgina pul yordam qilib turing demoqchiman-da. Odamdan yaxshilik qiladi. Erkak kishining omadi ketgan paytda ayol kishi yordam qilish kerak deganda bizlarda. Yo'q, bizda unday gap yo'q. Erkak kishi o'zi Otingiz kim? Ismim bilasizmi man sizni? Ya otingiz bilan Yo'q, ismim mani. odamdan ya, otingiz kim? Ismim yo'q mani dedim. Bu pranketdan bitta kamera bordi. Yo qo'lingizni ko'tarib qo'ying. Orqaga qaytmas. Hali mana mana kamera mana. Ko'rdim.